Assalomu alaykum. Sizlar bilan Nozanina. Bugun sizlar bilan yana bir qiziq intervyu jarayonlarini kuzatamiz. Qani bo'lmasa, ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qachon oxirgi marta onajoningizga sevishingizni, yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? Juda ko'p ham aytolmayman, ichimda yaxshi ko'rganim uchun tashqariga chiqara olmayman. Keling, hozir telefon qilib aytib ko'ramiz. Mayli, keling. Alo. Voy, tamam. Assalomu alaykum, aya, yaxshimisiz? Xudoga shukr, yaxshi, rahmat. Ha, men asaloyman. Asaloy? Aya, men sizni rosa ham yaxshi ko'raman. Voy, men ham seni yaxshi ko'raman. Ha, doim baxtimizga sog' bo'ling, doim bor bo'ling. Dunyo turguncha turinglar, aya. Rahmat, qizim. Bo'pti, xo'p, aya, men sizni yaxshi ko'raman. Bo'pti. Oxirgi marta qachon onajoningizga yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? Tug'ilgan kunlarida aytganman. Keling, hozir yana bir bor aytib ko'ramiz. Alo, aya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Dadam yaxshimi? Bo'lgan yaxshi. Aya, men sizga bitta gap aytaman. Men sizni dadam bilan juda yaxshi ko'raman. Eshityapsizmi, aya? Eshityapman. Rahmat. Tinchlikmi? Ha, tinchlik, o'zim uchun aytgim keldi-da. Rahmat, joning sog' bo'lsin, qizim. Umrlaring uzoq bo'lsin. Shundan ko'pgina rejalaringni rivojlanib yetsin, joning sog' bo'lsin. Shuhratbek bilan baxtli bo'lgin. Xo'p. Albatta, onajonlarimiz baxtimizga doim sog'-omon bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Oxirgi marta qachon onangizga yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? To'g'risini aytsam, bir haftadan beri uyimda yashamayapman, mamlakatdan qatnayapman. Onajonimga esimda yo'q, qachon aytishim. Keling, hozir telefon qilib shuni aytib ko'ramiz. Mayli. Assalomu alaykum sizlar. Ha? Sizimisiz? Alaykum assalom. Yuring, topinaqin. Sizimsan? Ha, va men sizni yaxshi ko'raman. Voy, men ham seni yaxshi ko'raman, qizim. Baxtimizga sog' bo'ling. Sizlar ham baxtimga sog' bo'linglar. Sizlarda yuribman-da, salom. Salom. Bo'pti, va. Hop, Allohga omonat qo'ygin. O'zingni ehtiyotligin, xo'p? Hop, yaxshi yetib oling. Bo'pti, hop. Hop. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oxirgi marta onajoningizga qachon yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? Onajonimga yaxshi ko'rgan aytganiga ancha bo'lyapti. Keling, shuni hozir telefon qilib yana bir bor aytib ko'ramiz. Mayli, hozir qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aya, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Men sizni yaxshi ko'raman, aya. Men sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasan? Men sizni sog'inib ketdim. Voy, voy, tavba qildim. Sog'inib ketdim, men sizni yaxshi ko'raman. Nima deyapsan? Obaram yaxshi ko'raman, voy. Tavba qildim. Xo'p, aya, rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Bo'pti, sog' bo'lgin. Bo'pti. Rahmat. Onajoningiz juda ham yaxshi ko'rar ekan sizni. Rahmat sizlarga. Assalomu alaykum. Oxirgi marta qachon onajoningizga yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? To'g'risi, onamga yaxshi ko'rishini tez aytib turaman. Keling, hozir shuni yana bir bor aytib ko'ramiz. Xo'p. O'zim telefon. Keling, onajoningiz olamada band shekilli. Kameraga qarab shuni ayta olasizmi? Aytolaman. Onajon, men sizni juda yaxshi ko'raman. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Rahmat. Sizni 1 minutgacha saqlaman, maylimi? Qachon oxirgi marta onajoningizga yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? Onam bilan ertalab gaplashgandim. Har kun gaplashgandan keyin aytaman. Keling, hozir yana telefon qilib aytib ko'ramiz.
Aha, mayli. İşte bo'lmasa. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mikrofon tutamiz telefonga. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Yangi she'r yozdim, o'qib beraymi sizga? O bekor qoldi. Bu dunyo shundayindir bir kam. Tashvishlardan olib biroz dam, yoningizda bo'lsin otam ham. Ona yuring hajga boramiz. Yaratganga sanolar aytib, Ka'bani ham tavof qilamiz. Tuprog'ini ko'zlarga surtib, ona yuring hajga boramiz. Sizni juda ham yaxshi ko'raman oyijon, boringizga shukr. Rahmat. Doim sog' salomat bo'ling baxtimizga. Ko'pda rahmat. Yaxshi o'qib yuringlar. Alloh yuzinglarni yorug' qilsin. Assalomu alaykum ustozim. Yaxshimisiz? Uzr, sizni bezovta qildik. Ustoz, qachon oxirgi marta onangizga yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? Kecha borib baksada yotgan ekan. Yaxshi ko'raman va jonim, yaxshi ko'rib qoling, tezroq kelaman. Keling, hozir yana shuni aytib ko'ra olamizmi telefon qilib? Hozirmi? Hozir nozda. Aha, telefon qilay, ha? Alo, bu Dinamika yaxshimi? qo'ya olasizmi ustoz? O'zingizmi? Dinamika. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Ila yaxshi bo'lib qoldingizmi? Bu sizni yaxshi ko'raman, bilasiz? Ha, shunday. Bo'pti. Yaxshi bo'lib qoldi. Sog' bo'linglar. Bo'pti. Shular boringlarga shukur. Rahmat. Bo'pti, yaxshi bo'lib qoling. Onajonlarimiz doimo baxtimizga sog' bo'lsin. Rahmat. Hozir ustozlarimizga ham shu savolimizni berib ko'ramiz. Qani bo'lmasam, ketdik. Assalomu alaykum ustozim. Yaxshimisiz? Uzr, bezovta qildik dars jarayonlarida. Oxirgi marta qachon onajoningizga yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? Emas, olmaylik. Onam hozir ayni paytda umra safarida telefon qila olmayman. Hozir kamera ostida ayta olasizmi yaxshi ko'rishingizni? Ayta olaman. Ayajon, sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi yomon gaplar gapirgan bo'lsam, kechirim so'rayman. Ibodatlaringiz qabul bo'lsin. Allohim bag'rimizga sog' salomat yetib keling. Duolaringiz, bizni duolar qiling, duolaringiz ijobat bo'lsin. Albatta, onajonimiz baxtimizga doimo sog' salomat bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum ustoz. Kirsam mumkinmi? Uzr, sizni bezovta qildim. Assalomu alaykum ustoz. Uzr, bezovta qildim. Oxirgi marta qachon onangizga yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? Ertalab. Ertalab? Keling, telefon qilib hozir aytib ko'ra olasizmi yana bir bor? O'tirishda telefon qilsam ochiq ko'rsatyapsiz telefonni. Mayli, unda kamera ostida ayta olasizmi? Aytaman. Oqshomlar uxlamay aytganda alla, ovozim tinglarmish yetti mahalla. Ovozim boricha aytay baralla, onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Rahmat, onajonimiz doimo baxtimizga sog' salomat bo'lsin. Hamma onalar Sizga ham sog' bo'lsin. rahmat. Rahmat. Kirsam maylimi? Assalomu alaykum. Ustoz, yaxshimisizlar? Uzr, bezovta qildim. Oxirgi marta qachon onangizga yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? Onamgami? 10 kun bo'ldi shekilli aytganimga. Keling, hozir shuni telefon qilib yana bir aytib ko'ramiz, maylimi? Meni onam Qirg'izistonda telefon qila olmayman-da. Telefon bo'lmasam kameraga qarab ayta olasizmi yaxshi ko'rishingizni? Ko'p aytganman, yana aytaman. Onajonim, meni mehribonim, meni dunyoga keltirganingiz uchun katta rahmat aytaman. Baxtimga sog' bo'ling. Yaxshiyam meni onam bo'lgansiz. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Boringizga shukr, meni baxtimga, hammamiz baxtimizga yuzga kelib dadam bilan qo'sha qarib, qayta hojilarga borib hojona bo'lib yuring. Men sizni yaxshi ko'raman, meni yagona onajonim. Rahmat, onajonlarimiz baxtimizga doim sog'-omon bo'lsin. Rahmat sizga ham. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Uzr, bezovta qildim sizlarni.
Qachon oxirgi marta onajoninglarga yaxshi ko'rishinglarni aytdinglar? Doim aytaman. Keling, hozir shuni yana bir bor sinab ko'ramiz. Qaytarib. Onajonimizga qilib yaxshi ko'rishimizni aytamiz. Keling. Onajon, hamisha sizni yaxshi ko'raman. Qila olasizmi? Telefon qila olaymi? Telefon qilib, keyin telefon qilamiz. Alo. Assalomu alaykum buva. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Dadam yaxshimi? Uydagilar hammasi yaxshimi? Yaxshi. O'tiribsizlarmi? Hoy onajonim, boringizga shukr. Sizni yaxshi ko'raman. Joni dilim ko'raman. Iloyim, yuzga kiring, yuzdan ham oshing onam. Har doim baxtimizga sog' bo'ling. Sizni farzandingiz ekanimdan xursandman. Rahmat. Iloyim sog' bo'lib yuring. Buva tan joningiz sog' bo'lsin. Ular hozir qo'rqishdan. Voy, kunda gaplashsam ham baribir 100 marta qilib boraman o kunda buva. Sog' bo'ling. Yana qo'raman. Baxtimizga sog' bo'ling. Xo'p. Iloyim, topvolinglar ikkovga. Voy, o'chirib qo'ydim. Mana shunday dilingizdagi izhorlarni onajoningizga aytganingiz uchun rahmat. Qanday gapirganimizni ham bilmaymiz. Iloyim qanjonlar sog' bo'lsin. Rahmat. Videomizni to'liq qismini Asaka Jisita kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Rahmat, sog' salomat bo'ling. Biz barchamiz onamizni yaxshi ko'ramiz.